Bolla salom alaykum aga, men bir o'tinch bilan charchamasdan bolla. Qarochi prankni jin desa, endi gapirmoqchi edim, o'zlaringiz o'ylasizlar. Alo. Asal yaxshimisiz? Assalomu alaykum jonim, qaysiz? Va alaykum salom, yaxshi, o'zingiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'nisan? Ne, mayli, o'ynaramiz. Ketdik. Nelim bor edi, pat? Qarachi bo'lib prankda o'zgina tushuntiraman. Mandeb Asal va Nelo ikkalasidan gaplashaman, qarachi. Ikkalasidan bir-birini bilmaydi. Gaplashmaydim. Endi qo'shdim. Qulog'im shunaqa eshitdimi yo men chindan eshitdimmi jonim deyaptim sizni? Tushunmadim. I won my last match. Nima? Demasam. Qayerdan chiqqan joningiz bu? O'z-o'ziga javob bera olaman, mendan nimaga so'raysan? Siz kim bo'lasiz bu kishiga? Ovoz qaytadi kimdandir. Ozgina. Siz bu kishiga kim bo'lasiz, Asal? Raz bo'ldi, jinnisi boshlandi ovoz. Voy, g'alati emasmi? Qachondan beri yemlishsiz bu kishi buni? Bir nas mana, qizlandirishdir. Sal g'alati ro'di. Sal g'alati ro'di. Siz ham qizman deyapsiz. Men ham qizlar bo'laman. Qachondan beri gaplashyapsiz bular bilan? Qanchadan beri gaplashyapsiz? Voy, g'alati emasmi? Bir kun yo'qligimga darrov bittasini topyapsiz-da, yo'q? Almot. Nima bo'lishi kerak? Katta narsa bo'yapti. Nima bo'yapti? Qayta narsa bo'lyapti, hozir bu yerda nima deyapti bu kelyapti-da jonim dod. Siz aytyapsizki, nima bo'pti deyapsiz. Holat emas. Hay joni bo'lgandan keyin jonim dedi-da, to'g'rimasa? Qaytdan chiqqan joningiz? Asal ovoz qaytyapsanmi? Boya qaytmadi-da yana qatishdi boshlab, bilmayman nimaga. Asal qachondan beri gaplashaman dedingiz? Qancha vaqt o'tib qoldi? Bo'shchi, kuni kecha men bilan yurgandilar, gaplashib, bugun prosta urushib qolganimiz uchun endi sizni topgandirlarding. Men yigitim bo'ladi. Hazillashmayman. Jonka, men hazillashmayman hech qachon. Bo'ldilar. Bunaqa serozni temirlar. Men jim o'tirishim kerak bunaqa palajanlar, zo'r ketyapti. Prosta biz arazlashib qolgandik, shuning uchun ham siz bilan hozir yaxshi bo'lgandik. Raqam yo'q. Arazlashmasdan ham yo'q. Arazlashmasdan. Prosta endi bo'lib qoladi. Shishkilar o'rtasida. Asal ovozing past kelyapti lekin. Bir kun oldin. Nima deysan? O'zidan so'ra, gaplashgandan keyin jonim dedi-da, i tova. Asal bironma de unga. Ket. Siz hali gaplashmaysizmi bu bilan? Ha? Qachondan beri gaplashasiz? Bu yoqqa kelib qochasiz. Asalga vashi poxoy. Nagli ketdi. Ketyaram. Qachondan beri gaplashasiz deb. Bilmadim, esimdan ham yo'q. Tushunmadim, kuni kecha men bilan gaplashib yurgan inson qanaqa qilib bugunni o'zida yangisini topa olish mumkin? Miyangizga? Mosh, bugunni o'zida emas, sen bilan gaplashtirib oldindan topgan bo'lishi mumkin. Yaxshi. Asal qarang, siz bilan keling bir o'yin o'ynaymiz. Agar rozi bo'lsangiz. Qarang. Agar men siz bilan hozir после этого matchdan keyin bitta birga bir tida ham o'ynaymiz. Agar men yutsam, siz indamasdan ularni durjadan chopib, indamay yo'q bo'lib ketasiz, tushundingizmi? Agar siz men yutqizsam, men indamasdan durjadan chopib yo'q bo'lib ketaman, tushunarlimi?
Kelishdimi shunga? Bo'ldi. Boshlaydi, mashinadan keyin siz bilan o'ynaymiz. Asal berman, berib qo'ymasa kerak, yana bilmadim. Hayr, nima siz berib qo'yding? Asal, jon, ovozing past kelyapti degan. Men sizni berib qo'ydim, sizlarga tushunmadingiz. Yo, o'xshamaysiz, shuncha aytibman-da, berib qo'ymasa kerak deb. Nima deysan? Tuya hamma mavzu qildi. Asal sanga odam tushdi, chaping. Bilamiz kimma kim uchirarkan, kimma kim nima qilarkan. Masjiddan odam bor edi-a? Xorlanib qolmasiz, xorlanib qolmasiz bo'ldi jonkam. Xorlanishni hali vaqt. Malades. Bolla garochiga bora qattiq o'yin bo'ladi u. Yil matchi bo'ladimi nima dedi? Ashtaqa bo'ladi garoch. Asal yutsa kerak menimcha, yana bilmadim. Qana o'tirdi. Buni ham elektron olish kerak edi, bu ham qiz bo'l ekan. Asal deng. Ya, menga asalim yeta. Asallarni hammasi bot bo'ladi menimcha shekilli. Yana bilmayman. Ya, va. Sizga faqat botni bilsang. Asal ham bot etdi. Asallarni hammasi bot bo'ladi dey. Qishto menga bularni ezib qo'yishman shunday. Joyiga mestasini ko'rsat. Mestasini ko'rsatib qo'yishman shunday bularni. Ezamali vizirlik qolmayapti. Jon kamistizni ko'rsataman после matchdan keyin, xo'p. Messi qattaligini yaxshilab ko'rib olasiz. Nelini yomon asab buzilyapti. Uncha masamiz yomon buzilyapti asab, seriyozman. Mana maska tushib beraman. Bir qaytgan bo'lsangiz kerak, siz o'shani bilan. Yo'q. Men yurdirganman, yurg'izganman ko'plan. Qiynab yurg'izganman, так что ko'plagimiz. Asalim, ovozing nimagadir past kelyapti. Nimasi? Endi sal yaxshi keldi. Qarochoz, shuna bo'libdimi? Tipa tavo yutqizga men dirzadan chop foradimi o'zi? De, shunaqa siz bilan Lyublyanni ham turadigan. Oy. Asalim. Sal qara lekin. Baxt qushini yutib olishim mumkin. Siz berib qo'ying, qiziga o'xshab olmayman. Ayo, o'xshaysan. Lekin bo'ldi siz menga ishoning. Bo'ldi. Lekin nilu ham kafega emas-da. Mana o'yindan keyin ko'ramiz. Bo'lti, men sharhlab beraman sizlarga. Nabildanda turib tomosha qiling. Qonun qizib ketdi-ku, men chiqib qizg'ayapman endi. O'zim ham bilishim kerak, kim bilan partner turishimda, bilib-bilan turishimda. Yaxshi. Ko'rish, bilish. Menda odam bor. Sen nechinchi eding? 2. Kelyapman. Qochma, bu yoqki.
Ne sen ya? Kötü hale koyayım mı? Asalı. Kansa. Tuta. Tuktar. Ne? Hemen o koç gitti mi abi? Ozo koç koştu mu? Kara seriyozun neyle kurtar o ya? O koç gitti. Ne bana gidesin? Ne bana gidesin ki? Ozo da o koç gitti sen. Okay. Ой. Оно кетеді, да? Блять. Сәл чамыз. Yomon kriza mana ikkita qizni urishdi. Oxiri dahshat qizi bo'la ko'rish kerak. Laklarni bosib o'ringlar, shalkam. Hozir bular bilmayaptimi, bejolayotgan. Shuning uchun mana qizga ketmayapti-da, atay jinni bo'ladi hozir. Laklarni bosib qo'yinglar, shalkamasdan bo'lar. 100 kg ga vashiy ozgina qoldi. Paddashga bo'ladi menga ozgina. Buni olganlar buni bosib qo'ysin. Kechira, yerdan Nilo o'tishyapti, biz ham sevishyapmiz. Kechonam, sevgamas. Asalim, Nilo ayarda o'tishib o'tdi, biz ham bir yordam beramizmi, mana desa. Sevişkenden kor. Yo, menga mana o'zim kuchim yetadi chunki men botmasman. Vay. Hech kimni shu paytgacha yordam so'ramaganman, da qancha so'ramayman. Assalomu alaykum, menga dadam bor ekan. Mana. Botlaringiz otinglar bor. Kim keldi? O'lib qolmasizlarding. Botmasu. Rossiya bayrog'ida bot bo'laman. Botlar shu. Botlar. China. Tugada. Assalom, yo'r zona kelyapti. O'lib ketasan hozir. Asal internet yomon qotibdi menimcha. Mana shu yerda ko'rinadi. Balnaroq gapir. Ko'rpani ichidan chiqib gapir. Mark the location. Avit qoda krisa. Klanda bit qilish kerak. Awesome. Jonsa, asosan bot debdi. Thanks. Bot dedi. Mishe. Nima, asal tili yutib yubordingmi bugun? Nima bo'libdi? Bitta tagida. Gapi. Awesome. Nechta qoldi o'zi? Ikkita qoldi. To'g'ri gap bu. O'zi asl gapirmayapti deb, deylik gapirib tashlayapsan, o'zi terimga kirib ko'rlasa kerak bo'lardi o'sha. Ko'ramiz. Birinchi chiqarilgan. Shu. Buni TDM ham ko'rsatadi. Hech kim bilmaydi nima bo'lishini. Asalim, ovozing juda ham past kelyapti hozir shu. Я
ترجمه qanana ikkita odam e man tezroq o'yin tugasa antadani ko'rishga qiziqibman bo'ldi topdim man bitta to'p ura berayin pam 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 Awesome. You're the best. Sakre etken ekan, o'zi otmasam vaqt yetib qolardi. Lo'q chiqinglar. Qonli jang ko'ralik. Asal menimcha bilan biror joydami, masalan, bunaqa gapirmasdi. Hozir bo'lar, qarochi qaranglar, tushmaganlar uchun. Hozir kim yutsa, mana shu yerda ikkalasi bilan gaplashaman, dangal aytaveryapman. Kim yutsa, mana shu qiz bilan patna turishim, bilbilon turishim kerak. O'zi nelo bilbilonda bor, chopilib keta. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Farqi yo'q, kim yutsa, qarochi ana shu yutqizgan toys odam druzyadan chopib yuborish kerak. Ko'rasan, zapros tashlab ZB qiladi, keyin mana bunaqasiga turzidan chopaman asab ko'rganim uchun. Yo, nima? O'zing yo'g'ib ketib qolyapsan o'rtada. Shunda. O'g'il bola ushlashni bilish kerak-da. O'g'il bola qancha ko'p mehr bersa, keyin ko'chadan izlamaydi-da mehrni. Mehr ko'rmagandan keyin. Mana o'zining mehr. Mehr ko'rmaganidan keyin, mehr ko'rmagandan keyin ko'chadan topishga harakat qiladi-da. Chunki erkak kishiga mehr kerak. Erkak kishiga ayol kishidan pul, boshqa narsa kerak emas. Pul boshqa narsa u ayol kishiga kerak bo'ladi. Erkak kishiga prosta tek bitta mehr xolos, boshqa hech narsa, shirin so'z kerak. Ko'rdik, mehrli odam emasdi. Hali bu biror marta lishni gapirmadi, vaqti jim o'ynadi. Sen faqat sen gapirding unga. Bu hurmatini bilib, chiroyli muomala qilsam bilan. Manam chiroyli muomala qilganim bu. Bildim, chiroyli muomala qilding. Gapirmagandan keyin o'zingni o'zing qo'pol gapirmaysan-ku. Gapirsin-chi. Ne, kerak emas men. Men urushtirgim kelmayapti, qo'y. Hozir kirsan, lochcha shunday tadam gap kiradi. Yutqizsang, lekin realni shunday tursa-da, men cho'q qo'rasam o'zing 4-0 tushadi bu. Emirator emas. Emirator ochmas. Bunda lekin emirator ochmas-da, karaga ochmas-da shunda. Ochiq bo'lmasa. Yo, seriozmi? Qaraga ham ochiq emas-da. Qiyo bo'lsa 4-0 bo'lsa 4-0. Bo'pti, ko'ramiz. Yutqizib qo'ysang, javob men shunday tikkasiga chop qo'rasam dursa-da. Shunaqa. Bo'ldi. Ko'ramiz. Bo'pti, ochaveray, vaqt ketibdi. 4-0 qo'rqasizmi? Yo, 4-0. Bo'ldi, oz ochaman. Друзья, на мой. Карай, еще он давай. И ты хоть поймал? Хорли, манчана, вай-вай. Вот ты давай. Ichlam qizib ketdi, nima deb o'ylaysizlar? Chat kim yutadi? Nelu yoki Asal? Vobshe. Mana cho'ngiz PUBG o'ynaydi ana shu qiz. Mana videolarimni ko'rib, xullas meni yoqtirib qolib, keyin PUBG ochgan. PUBG nima ekanligini bilmaydi, to'g'risi Asalda aytaman. Sal botroq, bilmam, o'ynashni bilsa kerak o'zimiz lekin. Akkaunt ham prostoy. Qarochi, Nelu versus CDZ Shaha demoqchini bilan til olmayman. Nelu versus Asal, qarochi. Qonli jang. Bolalar komment yozinglar, kim yutadi? Yozinglar, go go. Like'larni bosinglar, mujiki, like'larni bosinglar. Yomon va qattiqlik qilyapsizlar.
oldingi videoni ko'zimga yosh keltirdingiz bolalar. 800 kishi ko'rib tur, 200 like turib tur raqmingizlar. Salgina mehnat qadrlaydi ichigalar. Kundan-kun har xil qizlar, opalar, singillar deb qo'y. Har xil yangi videolar, yangi pranklar chiqaryapsizlar-ku. Bitta kontentga yo'nalish ketmayapti-ku. Shunga yarasha ozgina mehnat qadrlagan holda bitta dona like bosib o'ringlar. Sizlar prosta asaldan video chiqsin, asaldan video chiqsin dedilaringiz, meni miyamga nelo kelib qoldi, chunki nelo bilan gaplashardim. Asal keyin prankdan. Skardan o'ynaydi. Podcast o'ynayapsizmi qizlar? Да? Asal botta yig'aradi. Kimchaligan botsan ha. Asal ye nelo. Head berib tasha. Bro nolo hozircha nelo dashot. Biz o'tamiz bolalar kim yutishi mumkin o'sha kommentga yozamiz. Bolalar, ha, yana bir narsa eslatib o'tay shu videoda. Bolalar, короче, endi menda 63 dan ziyod, 123 dan ziyod UC xarid qilsangiz, oldin har juma kuni bir kishiga juma namozidan keyin 123 dan ziyod UC xarid qilgan obunachimizga 600 plus tekinga tashlab berardik-ku. Endilikda hozir vaqti aktiv ko'tarilib ketdi, juda ham ko'pchilik olayotgani uchun, andushi jigarlar. Ko'pchilik olayotgani uchun adminlarni soni bitta emas, taj sizlar uchun 3 ta admin qildim UC da. Tasavvur qilasiz, 3 ta admin ishlayapti, 24 ga yetdi va endi bitta odamga emas, juma kuni 3 ta odamga 60 600 dan prosta tekinga tarmoq tarzida akkauntiga tashlab beramiz. O'yinni silka kommentariyda bo'ladi, lekin vashi dahshat 3-0 lelo xo'rlayapti. Ye asalim, naqa qilmay endi. Ha, bir yaxshi, davay comeback ko'ramizmi? Asaldan. Bolalar, короче, konkurs ham qilyapman. Qatnashinglar, mingta da avtostop, bitta konkurs orqasi yangi konkurs to'xtamasi qilib boryapman. Bolalar, qatnashinglar, sizlarga ostun silkib qo'ydimmi? Silkan. Vay, bolalar, to'g'ri. Bolalar, konkurs qatnashish uchun silka turibdi kommentariyada. Shuni kommentariyga kiritib qo'yaman. RP yutib olish deb yozib qo'yaman. Mana shu RP yutib olish uchun bitta silkam bo'lsalaringiz, avtomatik kanalga yo'l o'tadi. Atiga 4 tagina kanalga obuna bo'lsalaringiz, qatnashasizlar. Bolalar, ostun sizlardan hech narsa ketmaydi. Bor yo'q 1 minut vaqtlaringiz ketadi. Videoni ko'rib bo'lgandan keyin shunday shu narsani qilib qo'yinglar xolos. Prosta tekinga. A, nelo xo'rlat 5k 1 qilib tashadi nelo. Prosta bolalar sizlarga bitta narsa bonus, yangi sezon kelyapti. Yangi sezonga tekinga RP yutib olishingiz mumkin. Konkursni qatnashing neliga qarada. 5 1 shot xo'rlayapti neloligi. Nelo ishlar aytib qana. Podcast o'ynashib ikkalasi ham. Ikkalasi ham podcast o'ynashib. Nelo berib qo'ymaydi, uncha-munchaga. Prosta 2 kun gaplashmagandim Nelo bilan. Napropis shuna videoni chiqaryapman-da. 6-1 shot. 1. Voy-voy-voy, 7-1. Yangi kelganlar bo'lsa, bola tushuntiraman, yutqizgan xullas mana derazadan chop boradi. Yutgan esa mana bilan bilimda turadi. Ha, yana chegarilar. Shu degan o'tib oldi. Nelo qattiq. O'yna beryapti Nelo. Yetti-ikki. Yaxshi. Asaldan comeback qildik. Asal qiz, davayte, endi. O'zingizni baxtingiz uchun kurashmaysizmi dedi. Vay botacha, hamsa. Yoruvorishin korporation qildi. Nansiga qaraylada, pat jip bilan o'ynaydi bu. 802 bola yomon qo'llayapti Nelo. Voy, Nelo yomon sab buzildi. 902 shot, 902. Kichkina shot emas. Только джиплиды. Ой-ой-ой, он икки. Воин без только нелю на хэдшотлар не кордик. Не, кызы, кызлаю, падка тойна жетті, тойна. Ma oxiriga qiziqyapman, oxiri nima bo'ladi? Kulak! Neludan kulak! Voy, kulak kirib ketdi! Asaldi! Vay! Yapi! 11 kishi o'ldi.
Vay yana kulak. Ne yapıyor? Neli verip koymaydı. Evvel de uca asal. Sekin yine çıkıp gitse bula. Hemen çalar gari lan. Oy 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 oy. Moğru koydu asalam ne gibi. Turtke'deki hazırca neli adlış kurulamakta. Kuramsa devam. Boş kambi yıkıp gitse olgen tamir aldım. Seriyaz nasıl gen? Oy oy oy. Vay adam yok asal. Vay topu vay cinne. Aylan yürüptü. Botta aytıp bana bolla bu kız PUBG'ni bana deyip tortgan. Seriyozda bana videomda kurgan. Şimdi yoktur koygan uzun açı bu cebi lan. PUBG skeç atkıgan bu asal degen kız. PUBG oynaştı bilmiydi. Ne oynaştı bu ya? 14'te 3 abalı tügede garaçı. 100% 100 TL'ye uca neyle yüttü. Blüblüne de turgandı, Nilo'nu çapaman da bile gendim. Yok, Nilo turu var arada. İşte partnerim turu adı indi. Onu turdu, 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 kambi yıkılama deyip durma sen. Asaldan kısa teleyici. Patkat lan turcu ne oldu ki yapıyor? Kısla, woman dedi. Anas joyda. Makıldı asal. Nilo'nun makıldı. 3 dakika bir plas adamı. Yana kolak. Yana kolak. Yana kolak Nilo'dan. 3'te hoca 2'te yemez. 3'te padiret kolak. Vay yapıyor Nilo'şem. Yara oradayım. Burası da yara oradayım. Maqtamaslik kerak ekan bu qizni. Maqtasa chuda erib ketadi. Kirsalik qilaman rolma. Nilo'likan realni dastoyni yutyapti bolalar. Prosta. Prosta. Kulgili o'yini. Lekin o'zlar taklif berishdi bir-biriga. Men gapirganim ham yo'q. Menga farqi yo'q, to'g'ri gapdi. Qaysi yutishni menga qizimasdi, men real aytdim. Chunki bular xotinlikka nomzod emas-ku. Tovba qildim. Prosta partner plus vlubleniga nomzod, tamam? Mana boshqa narsa emas. Nilni kuzatarecha. Ha Nilo naklonlar lan. Hey, maqta turgandimi? 7:18 lekin 1 daqiqa 43 soniya vaqt bor. Menimcha comeback qila olmasa kerak asal. Katta ehtimol bilan ko'ramiz. Shot 18:7. Ay yo'q, 19:7 Nilo bermaydi. Qiyin masala Nilo'ni buncha shot berishi. Xato qavaqa kelmasa. Yotma yotma yotma. Oo gap ya. Oyun tükese bolla gel kayıt kız yutkusan aşın aydısın görsün tamam. Yut kız gelme. Katta ihtimalle asaldı görsün. Tırşı yere. Эх, эсте заамы ма асал дейтишни хавалагандым. Ой, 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 ой. Бот чам, ана, сасу чам, ана, деді. Тугады, 22-7 шо асал чықып кетті. Ана. Асал чықып кетті. Bay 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 bay. Bunchalik katta shot. Mana asalday desa, account kichkina bo'ladi. Bada beringanda durdim cho'g'ishga. Alo.
Karachi okuldiz, bukuldiz, bar mı? Man bilan kuldiz. Vay yapı yapı. Majburlab qo'lda tortib oldi. Gapir gapir. Bilasiz, o'zimniki bo'lgan narsani hech qachon birovga bermayman. Voy voy, aynani ketdi. Turzan chopardi masalda. Vada vada. U birinchi chopardi sizni. Ya men o'zi chopardim. O'zim chopdim. Bo'pti, lekin gapi. Bo'pti jon, gaplashamiz Telegramdan kerak. Bo'pti jon, gaplashamiz. Atak boshqalarga qarab yurmayman. Na, bo'ldi. Bo'ldi, gapi. Qarochi ko'rdingiz bolalar. Nelo yutdi, men bu yerdaman. Nelo bilmaydi, to'g'ri vijon akamda. Kechirasan, vijon qo'yaman, qarochi. O'zing ko'rib hayron qolasan. Prosta naproch shu vijon oldim. Chunki kelasan videoga ham bilmaganligi uchun men asalam kam gapirdi ko'rgan bo'lsangiz bolalar video yo'qmi bo'lsa ayamagan bitta dona like bilan bosib qo'yinglar bolalar. Aytganimda Telegram kanalda konkurs bo'libdi. Kirib qatnashinglar. Silkasini kommentariyda qoldiraman bolalar. Mana shu video tugayapti endi. Like bosmaganlar bo'lsa shunday prosta bitta like bosib chiqib ketinglar shuncha mehnat uchun. Sal boshqacharoq ideya qilgandim. Bu qizlar bor, bunaqa so'kinib urushadigan qizlar emas. Ammo mendagi qizlar normal, muomalasi chiroyli, hurmatda biladigan qizlarni men durzamga qo'yishaman, to'g'risi. Shuning uchun ham bunaqa so'kinish, bunaqa narsa, urush, janjal bu kam bo'ladi bizlarda. Lekin zotda bir bilan olib o'ynagan qiziq bo'ldi. Bu yerda munsi ham jonim debdi, bu yerda munsi ham jonim desa g'alati ishlar ekan. Ataga joy qolmasa, like, obuna bosib esdan chiqmasa bo'lar 100 mingtaga ozgina qoldi. Aytgancha bolalar Telegram kanaliga o'tsangiz klangga nabor so'raganlar uchun mana videoda aytibman klangga nabor ochaman bolalar. Xudo xolasa ertaga klangga nabor ochiladi. Telegram kanaliga o'tib qo'yinglar. Siz qarochi bolalar sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar sizlar bilan. Sizda shahar